Hayotni azobini totganimda Aysh qilamiz degan joydan. Sizdan bo'lak kimim bor, ey yaqinlarim? Aka, uka, aziz opa singillarim. Kim bu bola, kim? Bu hayotni azobini totganimda sizdan bo'lak kimim bor, ey yaqinlarim? Aka, uka, aziz opa singillarim. Jigar qadri jigaringni ezar ekan. Uzoq ketsang, birov umid uzar ekan. Qadringni chin qadrdoning sezar ekan. Sizga beryapti, ulyapti. Sizdan bo'lak kimim bor, ey yaqinlarim? Aka, uka, aziz.